Oshqozonimni kestirib 70 kilo ozdim. Nima deb o'ylaysiz? Tabiiy shunaqa kilo tashlasa ham bo'ladimi? Albatta bo'ladi. Bunga birinchi misol o'zimman. O'zimman 130 kilodan 65 kiloga tushganman. Birinchi navbatda bilasizmi, ovqatlanishdagi xulq-atvorni o'zgartirish kerak. Siz oshqozoningizni kestirganingizda ham kam ovqatlanganingiz hisobiga ozasiz. Oshqozoningizni kesishi bilan o'sha kuniyoq 70 kilo ozib qolmaysiz. Bunga ma'lum bir vaqt kerak bo'ladi. 1 yil, 1 yarim yil ichida o'sha vaznni tashlaysiz. Mana shu holatda men o'zim ham oshqozonimni kestirmagan holatda vazn tashaganman. Mani mijozlarim ham bor, 60 kilo, 70 kilo vazn tashagan ayollar bor, juda ham ko'p. Lekin vaqt kerak bo'ladi va sizda xulq-atvor ovqatlanishga nisbatan kamaytirish kerak bo'ladi, porsiyalarni harakatni ko'paytirish kerak bo'ladi. Agar sizda iroda yetarli bo'lsa, sabringiz yetsa, to'g'ri ovqatlanib ozishga albatta operatsiyasiz ham ozsiz bo'ladi. Lekin ayrim holatlarda kasallik tufayli umuman noiloj holatda bo'ladi ayollar, erkaklar, yosh kattaroq. Mana shunaqalarni operatsiya qilib oshqozonni kesishganda maqsadga muvofiq bo'ladi deb o'ylayman, chunki kasallik sababli umuman turolmaydigan holatga yetib kelishgan. Ortiqcha vazn juda ham ko'p. Mana shunaqa holat edi. Lekin agar siz yurishga imkoniyatingiz bor, oyoq qo'lingiz ishlab turibdi, ovqatlanishga bemalol ongli ravishda dietani qila olasiz, unda sizga hech qanaqangi oshqozon kesishingiz uchun sabab yo'q. Bemalol dieta bilan vazn tashlasangiz bo'ladi.